في طريق المجد سرنا اسألوا التاريخ عنا. Türkiye yerlerine Araplarının gelişi, Araplar istilası ya ki Araplar baskını deb tarih kitapları da talkan kılınadı. Bu ise mutlak yalgan ekenligini köpçülük yaxşı biladı. Çünkü Asya yerlerine Umaviler davrdan başlayıp İslam'la alıp geliş hareketi başlangan bolsa, Abbasiler davrda Merkezi Asya mutlak İslam bayrağı astıda cemlendi. Ular baskınçı Araplar emas, Fatihlardır. Umavilerini hem Abbasilerini hem yegane maksadı, Orta Asya'da yurtparaz, butparaz bolgan halklarga İslam nurunu ulaşışını haklagan halas. Ularga ne yerler, ne altın kümüşler kerak edi. Dastlab, Umaviler Türkiye halklarga İslam'ını ulaştı. Fatih Kutayb ibn Muslim'nin hareketi bilen, ancakine Türkiye yerler İslam nimeti bilen şaraflandı. Lekin, hamma Türkiyeler hamimez. Hazırgi Kırgızistan yerlerde yaşavcı, Karluk Türkiyeleri ve yana bir nece Türkiye halklar, Xitoyning tan imperatorligiga qaram bo'lgan holatda yashardi. Ayni vaqtda Xitoy imperatorligining qudrati oshib, quturishni boshlaydi va azaliy orzusi bo'lgan boyliklarga to'la Markaziy Osiyo yerlarini bosib olishni rejalashtiradi. 751-yillar. Xitoy armiyasini boshqargan qo'mondon Gao asta-sekinlik bilan Turkiy yerlarga o'z yurishini boshlaydi. Gao'ning yurishlari omadli kechib, hatto Farg'ona va Shi, hozirgi Toshkentgacha yetib keladi. Bu esa butun Osiyo uchun katta xatar degani edi. Abbosiylar davlati zudlik bilan Osiyoni quturgan Xitoy bosqinidan qutqarib qolish haqida bosh qotiradi. Abbosiy xalifaligi Sarkarda Ziyad bin Solih boshchiligida Toshkentga 30 ming kishilik qo'shin jo'natadi. U paytda esa Gaoning qo'shini 100 mingdan oshiq edi. Musulmonlar bor yo'g'i 30 ming kishimi? Ha. Musulmonlar kofirlarga o'xshab kuchiga, askarlarga suyangan emas. G'alaba qo'shin kuchida emas, Alloh tarafidanligini yaxshi bilishardi. Ular Alloh azza va jallaga suyanib jangga kirardilar. Vositchilik bo'lib ham katta qo'shinlarni yerga qovushtirib tashlardi. Ziyod bin Solih boshchiligida musulmon qo'shini Shosh, Toshkentga yetib keldi. Ammo Gao qo'shini Toshkentdan Xitoy Atloq chegarasi, hozirgi Talas yerlariga borib joylashgandi. Musulmonlar shu joyda qolib himoyalansa bo'lardi. Muammo yengilroq hal bo'lishi mumkin edi. Lekin musulmonlarda ishni puxta qilib, oxiriga olib borish odati bor edi. Ziyod bin Solih katta tavakkalga qo'l urib, dushmanga qarshi dushman tarafda jang o'tkazish uchun Talasga jo'nadi. Talasda bo'lib turgan Gao u joydagi mahalliy Karluk turkiylari bilan bitim tuzib, arablarga qarshi yordam bersa, juda katta miqdorda pul berishni va'da qildi. Talasdagi mahalliy turkiylar Xitoy bosimidan avval boshidan norozi edilar. Lekin Xitoyning oltinlari ularni mahliyo qildi. Ziyod rahmatullohi alayhi boshchiligida musulmon qo'shini Talasga yetib keldi. Yangi tarix yozilish arafasi. Bu jang Xitoy va musulmonlar orasida birinchi va oxirgi to'qnashuv edi. Jang boshlandi. Urushning 1-chi, 2-chi, 3-chi kunida Xitoy mutlaq ustunlikka erishib, musulmon qo'shini katta talofat ko'rdi. Chunki Xitoyga Karluk turkiylarining yordami juda qo'l keldi. Talaslik ko'chmanchi turkiylar jangning 1-chi kuni musulmonlardagi xulqni, jangdagi odob va axloqni ko'rib, Xitoyni emas, balki musulmonlar bilan bitim tuzish kerak ekanligi haqida o'ylab qoldi. Ertasi jang davom etarkan, xalq qiluvchi jang. Musulmonlardan 10 mingga yaqini shahid bo'lib ulgurgandi. G'alaba deyarli Xitoyda. Ziyod rahmatullohi alayhi sobitlik bilan turish, shahidlik haqidagi so'zlari bilan qo'shinni rag'batlantirib, o'zi ham shu jangda shahid bo'lishni juda orzu qildi. Bu o'rinda Abu Bakr radhiyallohu anhuning Xolid radhiyallohu anhuga aytgan so'zi esga keladi. Abu Bakr Xolidga: "Ey Xolid, siz Alloh yo'lida o'limni talab qiling, sizga hayot ato etiladi." Ziyod rahmatullohi alayh ham qo'shini bilan o'limni bo'yniga olib navbatdagi jangga kirdi. Qo'mondon Gao turkiylarga musulmonlarning ikki qanotidan qisib hujum qilishni tayinladi. Shu tariqa musulmonlarni Talasda butkul qirib tashlashni reja qildi. Qachonki musulmonlar sobit turib, ortlariga qaytmay, shahidlikni orzu qilib, vatani uchun, dini uchun maydonga chiqarkan, albatta Allohning yordami haq bo'ladi. Ziyod rahmatullohi alayhi ham oxirgi va nihoya hujumni boshladi. Qarama-qarshilik shiddatli tus oldi. General Gao Karluk turkiylariga musulmonlarning ikki yon biqinidan zarba berishga ishora qildi. Karluklar
şiddet bilen çap öngden hücum götdi. Ammo musulmonlarga qarshi emas. Subhanalloh. Ular to'satdan Xitoy askarlariga zarba berishni boshladi. Oldidan Abbosiy qo'shini va ikki tarafdan Karluk turkiylari Xitoy rostakamiga qurshovga tushib qoldi. Gao qo'shini tartibsizlikka uchradi va boshqaruv qo'ldan chiqib, Xitoy qo'shini qirila boshladi. Ibn al-Asrning tarixiy manbasida 50 ming Xitoy askarlari qirib tashlandi. 20 ming tasi asirga tushdi. Voqea nega bunday tus olib ketdi deysizmi? Bu jangdan bir kun avval Karluk amiri va Abbosiylar o'rtasida maxfiy uchrashuv o'tib, bitim imzolangandi. Karluk turkiylariga Xitoyning oltinlari emas, ularga mutlaq ozodlik va mustaqillik kerak edi. Karluklar o'z davlatini qurishligi uchun Abbosiylar yordam berishga va'da qildi va keyinchalik bu va'dasini ustidan chiqdi. Agar Karluklar Xitoyning oltinlarini tanlaganida, nafaqat o'zlari uchun, balki butun mintaqa uchun Xitoyning ta'siri juda katta bo'lardi. Lekin Karluk turkiylarining bu qarori ko'chman turklar va butun Markaziy Osiyoni Xitoy mustamlakasidan qutqarib qoldi. Bu tarixiy g'alaba nafaqat arablar uchun, O'rta Osiyo musulmonlarini ham katta o'zgarishlarga sabab bo'ldi. Tarix oqimini burib yuborgan Talas jangi Markaziy Osiyoda islom taraqqiyoti, sivilizatsiya tezlik bilan rivojlana boshladi. Mavaraun-Nahr o'zining Buxoriy, Termiziy, Muslim kabi buyuk allomalarini yetishtirib chiqdi. Ko'p o'tmay bu mintaqada yashovchi xalqlar dunyo ustozlariga aylandilar. Ta'kidlab o'tadigan bo'lsak, Atloh deb ataluvchi hozirgi Talas Qirg'izistonning hududida joylashgan bo'lib, bu diyor odamlari mehmondo'stligi va tabiatining go'zalligida Shveytsariyadan qolishmasligi bilan sayohat bob o'lkalardan hisoblanadi.